Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mana bugungi kunda gazobloklarimiz chiqishni boshladi. Eng sifatlilari, eng zo'rlari, xudo xohlasa kelib olishingiz mumkin. Семен lari ham zo'r. 130 dan qo'shilgan, fibralari bor. Hammasi чёткий holatda, mana standart holatda. Har bitta burchaklari, hozirlari ja yirik emas, xudo xohlasa. Bizda assortiment ko'p, kelib har qancha qabul qilishingiz mumkin. Naqd прицеленный, plastik, hammasi bor. Mana hop, bu yoqda 12 liklarimiz bor. Mana 10 liklarimiz bor. Qancha desangiz shuncha bor. Kelib ko'rib olishingiz mumkin. Xo'p. Bizning manzilni Namangan viloyati Uychi tumani Bovon qishlog'idagi traktor parkda. Uychi gazoblok desangiz hamma narsa ham chiqadi bunda. Xo'p. Hamma narsa degan qanday holatda? Telegram, Instagram, Facebookda, YouTube'da hammasi bor. Eng zo'r, eng noklar, xudo xohlasa. Sifati ham a'lo darajada. Bizda hop, поддон ni yuklab berishlarimiz bor bizda. Поддон xizmatlari bor. Hammasini ko'rib olishingiz mumkin. Quruqlari mana заказ berilgan. Hammasi заказ asosida chiqayotgan, основной ko'prog'i bizda. Kelib har qancha qabul qilishingiz mumkin-da. Xo'p, yana bitta nima taklif sizlarga, xohlasani yana усиление qilib chiqarsa bo'ladi. Misol uchun mana shular ham усиление g'ishtlar. Xo'p, bular 150 kilodan chiqqan. Mana o'zi почти семен rang urib yuborganki, shunaqa silliq bo'lib ketgan mana betlari ham. Kelib har bittasini ko'rishingiz mumkin. Sifatiga garantiya beramiz, graduslari. Hop, ручной резка emas bizdagi, avtomat резка. Gradus конкретно zo'r chiqadi. Tros orqali kesilganda hammasi zo'r chiqadi bular. Xudo xohlasa, eng katta объемli joyda ham ishlaymiz bemalol. Kunlik объем imiz o'zi biz 1,5 mingta chiqadi. Har qancha заказ berishingiz mumkin. Mana yerda ham заказ liklar chiqadi mana. Mana u ham заказ ligi bo'lgan. Man tomondagilar ham заказ lik, tonna hammasi. Mana ko'rishingiz mumkin.